انت ما انستغرام دقي فوقاتمنا يا كل هيمة خممز باشمزده بار بكله باقا اگر ینا برمت بویرتمچه ناراز بوزه من نه یخشلی کتبگن شندی ما سیز ازور سال تانمه ایراخ دربنا قایس کشلاغ دن سیز من ما ها تاشکندم من سیتارانه رخ بارم آخر گپاید سال باشلار ایگلده ده میخمانه آلده ده ددم ناخر گپاید ده باشلار ایگلگنه نه چیز شرط مسته ده ها دوچ گیگن آدم بله مناسبت که دورگن بوسیز هیچ بومسه ددیز اویلمه دیزم کچولاشب دورگنن کردم ده مروزم قرقب یا مغلو چکارو بیوانو کردم و کبروخ وقتم نه اینده اویلم گه فرزند لرم گه باقشلم اخشم سیتارا یخشم سن بولد کب یغل ارمگیم و بندلیگ اوزیل قولگیار دادم نم ساغندم مایل انت برازگین سبرلی بول بز کولوکشی مجبورمز خدا نایدگین بولد Men dedimki, yaxshi farzand bo'la olmadim. Bu nima degani? Unaqa emas. Sen hali munosib farzandligingni isbotlaysan. Bo'ldi. Ana endi o'zingni qo'lga ol. Tinchlikmi? Ha. O'zini birozgina yomon his qilgan ekan, dalda berishga kirgandim. Haliki. Yaxshi dam oling, mehmon. Ishini ko'rdingmi? Bu iflos mani ham go'rga tiqadi bu turishda. Kimroq dadasi? Yo'q. Uni chorasini ko'rmasam bo'lmaydi. Ertaga yo'q bu uydan quritaman. Qorasini o'chiraman. Shoshmay turing, qizishmang. Jahl chiqsa, aql ketadi. Shoshmang dadasi. Ko'ryapsanmi? Ko'rdim dadasi. O'zim ko'rmaganimda ham boshqa gapidi. Dadasi, u yigit uyimizda mehmon axir. Shoshmay turing. Mundo aqlli insonni ishini qiling.
Dadasi shoshmay turing, ozgina vaqt o'tsin. Uni haydashdan oldin menda bir fikr bor. Qanaqa fikr? Eshitaman. Erkin ishini qildim deb o'ylaysanmi? Tushunmadim. Nima, Nargiz ko'rgan videolar montaj ekanligini u bilmaydi deb o'ylaysanmi? Mayg'ala, montajmi, shantajmi? Bu qizga erishaman dedim, erishdi. Sen bormardik orchilik edi. Yodiklanishga aralashib. Xo'p, men tan olaman, montaj qildim. Nima qila olasan sen? Qo'lingdan nima keladi? Hozir saunaga borib, hammasini men emas, Timur qilgan desang, kim ishonadi senga? Yalanga yo'q. Mayli. Ko'ramiz nima bo'lishini. Aytgancha, bir oy panjarani orqasida yotganimda ham seni qo'ling bo'lsa kerak. Bilib qo'y. Agarda g'ulomni pichoqlanganligi bilan bog'liq hodisada seni qo'ling borligini bilsam agar, pushaymon qilaman. Sen bana qo'rqitmoqchimisan? O bola, sen hech nimani isbotlay olmaysan. Bo'ldi, yetar endi Erkin aka. Men ketdim. To'xta, Nargiz. Nima? Charchab ketdim sizlarni o'yiningizdan. Nima may kelayligi uchamanmi? Seni kim o'yin qildi? Menmi yoki u mi? Men. O'zim. O'zim bu o'yinni boshladim. Buni qilishim kerak emasdi. Nima demoqchisan? Erkin aka qilgan ishimdan afsusdaman. Avvalgi sizni o'yinimga tortdim. Keyin bilmayman, boshqa his-tuyg'ular bo'ldi. Xullas, men chalkashib ketdim. Xullas, bularni hammasini shu yerda tugatib qo'yinglar, iltimos sizdan. Men hech kimni haq yoki nohaqligini umuman bilishni xohlamayman. Charchadim bu o'yiningizdan. Keting, iltimos. Nargiza. Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi? Yaxshi. Nima bo'ldi? Kayfiyating yo'qmi? Yo'q, yaxshi oyi. Hammasi joyidami? Yaxshi oyi. Qizim, anovi mavjuda dugonam keyingi haftaning o'rtasiga kelmoqchi. Biratola Fotihani ham gaplashib ketadi. Oyi. Nima oyi? Yetar endi qizim. Shuncha yurganing. Katta qiz bo'lib qolding. Salmundo pastroq tush. Ha, o'zing kecha Timur bilan kulishib o'tirgandingga tug'ilgan kunda sovg'alarini olding. Jon qizim. Shu bola senga mos. Menga ishon. Kelajagingni o'ylasang-chi, jon qizim. Xo'p, oyi, bilganingizni qiling. Men to'g'risi hammasidan charchadim. Erga tegsam qutulamanmi shu mashmashalardan? Mashmasha demagin. Axir bu hammasi seni baxting uchun-ku. Seni baxtingni o'ylayapman, bolam. Bilganingizni qiling. Qolinsa? Aşu qotqani shaharda uyda qilish shartmi? Adala qoluda ham yaxshi-ku. Qoza qovo. Dadasi, men qancha mehmon chaqirganman, bilasizmi? Shahardan tashqariga hech kim borgisi kelmayapti. Xo'p, nisan qutulamanmi sendan? Ha, ana, yetib keldik. Qani, marhamat koshxonaga. Kirsinlar. Tavba qildim, bu xotin zotiga gap uqtirib bo'lmaydi. Hatto hali qo'lini nimasi yo'qman edi. Oling, dadasi.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ke. Oling. Rahmat. Tuxumdan ham yeng. Sizga pishirdim. Haligi ertaga vaqting bo'lsa notariusga borib kelsak degandim. Xo'p, mayli. Nimaga o'zi tinchlikmi? Ha, bitta qog'ozga qo'l qo'yish kerak edi. Bir hujjat. Qanaqa hujjat? Uyni hujjatlari, Sitoraxon? Ha. Mulla kam o'tganlardan keyin uyni tezroq rasmiylashtirishimiz kerak ekan. Shuni issig'ida, siz shu yerdaligingizda hujjatlashtirib qo'ya qolaylik, deyapmiz-da, a? Nima dedingiz, dadasi? Ha. Mayli, kuya. Lekin kengroq o'tqizsam bo'lardi nomimga. Sani nomingga emas. Mani nomimga. Nima? Qanaqasiga? Axir bu uy dadamniki-ku? Sizlarni alohida uyinglar bor. Akam bo'lgandan keyin tiling chiqib qoptimi? Shuncha payt qayerda eding? Ha? Dadangga? Mana man. Kinoing ikkalamiz qaradik. Kinoing har kuni ikki mahallab ovqat qildi. Mana bu yerlarni saramjon sarishta qildi. Ammam bo'lsam, akamga dalada yordam berdim. Sani kontraktingni to'laymiz deb. Umrimizni yarmi mana shu uyda o'tdi. Xo'p, amaki. Siz ikkita hovlini nima qilasiz? Bu hovli dadangdan meros bo'lib qoladi menga. Mengacha? Men nima qilaman? Nima? Ota hovlimni tark etamanmi? Sen allaqachon bu uyga begonasan. Akam seni oq qilgan. Bu uyda haqqing yo'q. Sitoraxon? Siz yeb turing, men hozir chiqaman. Sitoraxon? Sitoraxon? Amakingizdan xafa bo'lmang. Men amakimdan xafa emasman. Voy, Sitoraxon, agar siz mendan ko'rayotgan bo'lsangiz, o'lay agar. Meni bu gaplardan, ishlardan umuman xabarim yo'q. Bu amakingizni o'zidan chiqqan fikr. Endi amakingizni ham to'g'ri tushunsangiz bo'ladi-da, Sitoraxon. Mullakam shu uyni Onangiz rahmatli bilan qancha qiynalib birga qurishdi. Neni orzu havaslar bilan sizni o'stirishdi. Endi rohatini ko'raman deganda siz haqingizda mana bunda qangi
Bu mahir gap so'zlardan mullakammi boshlari egildi. Siz ham to'g'ri tushuning. Qurib ketsin kamiga haligi kecha kelgan yigit. Siz bilan birga ko'rib amakizni rosa jahllari chiqdi. O'shandan keyin qaror qabul qildilar. Agar bu uyni o'z nomimga o'tkazmasam, bu qiz fohishaxonaga aylantirib yuboradi, dedilar-da, Sitoraxon. Kenaya. Bu nima deganingiz? Endi jahlda shunaqa dedilar-da. Mayli, balki o'zlariga kelib qolarlar. Siz jahllanmang. Hozir amakiz nima desalar ham, gaplariga xo'p deb javob berib jim turing. Amakizni yana o'zlariga keltirib, sizni nomingizga yana shartta rasmiylashtirib beramiz. A? Nima dedingiz? Menga bu uyni qizig'i yo'q. Kimning nomida bo'lishi? O'z uyimda o'zim begona bo'lganim. O'z jigarlarim meni uyga sig'dirmayotgani. Menga yoqmayapti. Men sizlardan kutmagandim. Voy, Sitoraxon, kim sizni sig'dirmayapti? A bemorlar yashavering. O'zingizni o'yiz, yoshligingizdan katta bo'lgansiz. Shunchaki amakingiz kecha haligi yigitni qilgan ishidan keyin jahllanganlar-da. Shu jahllardan tushguncha rozi bo'lib tursangiz, Sitoraxon, u yog'i hammasi o'z iziga tushib ketadi. Olam Guliston, siz faqat xo'p deng. Jahllardan tushadilar. Voy, Sitoraxon, yo'q demang. Shu ishga bir o'zingiz bosh qosh bo'lib, shundoq rasmiylashtirish borsangiz bo'ldi. Shunday qilsam, ko'nglingizga joyiga tushadim. Voy, joyiga tushadi, tushadi. Ish o'z o'rniga tushadi. Ana undan keyin ma'lum vaqtdan keyin aytibman-ku, yana sizga rasmiylashtirib beramiz. Undan keyin hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Maylimi, Sitoraxon? Xo'p desangiz bo'ldi. O, yaxshi keldinglarmi? Yaxshimisan? Assalomu alaykum. Qalaysizlar? Qalaysan? Yaxshimisan? Tabriklayman, baxtli bo'l. Bularni qayerga boramiz? Kirur. Qalaysan? Yaxshi, rahmat. Yaxshi yursam? Kirur. O'rta yursang-chi? Oyi. Voy, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi, Mavjudaxon? Tuzingizsan. O'zingizlar charchab qolmadingizmi? Rahmat, rahmat. Keling qani, xush kelibsiz. Keling. Birortasi bormi? Ha, bor. Ha, voy. U bu kim bormi tog'oraylarni olib kirishga? Bor, bor, chiqa ko'ringlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Rahmat. Yaxshi keldingizmi? Muborak bo'lsin. Bir shirin qizingiz bor. Obora bo'lib nima qilardingiz? Baxtli bo'lsin. Akangiz kelsin. Malohat opa, endi tovonxonani xo'jayini o'zingiz bo'lasiz. Albatta. Hamma yoni o'zingiz Saramjon sarishta qilasiz. Ha-da. Qani? Xo'p, menga bir ko'rsating. Xo'p, bo'ladi. O'zim o'rganing. Doniyor aka. Charchamadingizmi? Telefoningizni berib turing. Tinchlikmi? Humoyon uxladimi? Ha, uxladi. Telefon berib turing. Nimaga? Xolimga telefon qo'ylay. O'zingizniki qani? Menikini zaryadkasi qolmabdi. Mana. Kodi bor ekan-ku. A, ochib bering. Nega? A, ber, ber. Kodlab qo'yasiz, mendan yashiradigan narsangiz bormi? Ayyo, shunchaki. Mana. Aparece abonente, возможно, на клише. СМС я заполнил.
Ha. Agar qaytib chiqsalasan yozmaydi varaman. Bo'ptimi? Hozir sen bor. Oyimga yordam bergin. Bo'lmasa yana gap so'zdaydi qolib ketasan. Qadimiy qudalar kelib qolishadi. Ahvolingni qara. Qani mani olovdigi onam. O'rtoq. Men sindim. Avaz aka borida qadrlamadim. Bo'ldi endi. O'tgan odam o'tib ketdi. Tushunaman, bolalaringni otasi edi, nima qilamiz endi? Lekin bu bilan hayot to'xtab qoldi degani emas. O'zingni biror narsa bilan chalg'itmasang, kasal bo'lib qolasan. Negadir hech narsa ko'nglimga sig'mayapti. Xuddi o'lik odam deyman. O'rtoqjon, buni depressiya deydi. Agar mana shu o'tirishda o'tirsang, depressiyadan chiqa olmay qolasan. O'zingni yig'ib olgin, qo'lga olgin o'zingni. Menga qara. Kechasi san bilan zo'r joyga boramiz. Ko'chaga chiqib toza havo olishtirasan. Bilmadim. Aytdim-ku. Ko'nglimga hech narsa sig'mayapti. Gapni ko'paytirma. Chiqamiz, boramiz. Bir aylanib kelamiz toza havoda. Yo'q demagin. Bo'ldi, boramiz. Gap tamom, vassalom. Xo'p. Ilohim, Parvardigoro, bolalarimiz qo'sha qalisin. Amin. Uvali juvali bo'lsin. Alloh vaqtini bersin. Alloh akbar. Alloh akbar. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Endi ruxsat bersanglar, mana shu udumimizga binoan mana shu patirni sindirish marosimini o'tkazsak. Nima deysizlar, ha? Ha. Qani? O'sha qarishdi. Bismillah. Nargis. Menga turmushga chiq. Erkinaga bu nima degan sizga ketding bu yerdan? Tushunmadim. Sen bizni uyimizga bostirib kelyapsanmi, a? Uyalmaysanmi? Ya chiq uyimdan, yalangoyoq. Men qizingizni yaxshi ko'raman. Dada. Mayg'ara. Men qizingizni baxtli qilaman. Nargiza. Keting erkin aka. Eshityapsanmi? Seni baxtli qilaman, va'da beraman. Sho'rbeqqa.
Menga ishon. Basırıp kırıştan aldın. Kızımın fikrini bilseyiz bu muydu mı? Ne maklis? Süme genge sökelip ha? Meğer kızım sana yaş görmesi genku ha? Yaş görmedim. Agar yaxshi ko'rmaganda, mana bu qo'lidagi 5000 so'mlik taqinchoqni shu paytgacha taqib yurmagan bo'lardi. Bu taqinchoqni senga meni eslatgani uchun taqib yuribsan, to'g'rimi? Nargiza, tan ol. Axir biz bir-birimizni sevamiz-ku. Gapir sen-chi, Nargiz. Agarda sen xohlamasang, men ketishim mumkin. Lekin oradan yillar o'tganda, menga imkon bermaganing uchun afsuslanasan. To'g'ri, meni hech narsam yo'q. Meni senga bera oladigan chin sevgimdan boshqa hech narsam yo'q. Lekin qizingizni baxtli qilishga ishonaman. Nargiza. Gapir. Yo, bu jinnimi o'zi bu bola? Oy bola, uyalmaysanmi? San haqingda o'g'limdan eshitgandim. Kimligingni yaxshi bilaman. San o'zi qaysi oilaga osilayotganingni bilasanmi? Ahad aka, bu bola nima deyapti? Balandorga osilayaptimi? Bu sizi bilmeydi şekilli. Şuna gel. Beni kimliğimi bilmeydi şekilli bu. Maya kara. Kulağını yaşlayıp kuyup al. Ben şuna kadar ben ki. Farzantlarımı baktığı için. Hemen narsaki tayyar ben. Bularni tanlovini hurmat qilaman. Aha. Iye, bu nima deganingiz, dadasi? O'ylab gapiryapsizmi? O'ylab gapiryapman. Qizing nimasi? Shu. Maya qara qizim. Ko'zimga qara. Mana shu bola bilan baxtli bo'lishga ishonsang. Ben karşı mesmen. Lekin yakışla boylap gördüm. Mayla. Beyanı. Kız yine özü halkıladı. Numalar diyeyim siz. Kana kasi gelsiz ki. Kap tamam. Vassalam.
Nargis. Mujidaxon. Shoshmang. Nargis. Fotxanı buzgenim üçün özür sorayım. Qız isə baxtı qılaman. Bilesanmı? Mən ham qaçanlardır. Oddiy kambag'al bola bo'lganman. Menga sevgan qizimni olib berishmagan. Aniqrog'ini aytsam, men uni baxtli qilishimga ishonishmagan. Hozir o'sha men sevgan ayolning ikkita farzandi bor. Ikkita nabirasi ham bor. Qimmatbozga yerga tegan. Ancha yillar oldin dunyodan o'tib ketdi. Farzandlarini bir o'zi yolg'iz o'stirdi. Bilasanmi? Oddiy kvartirada yashaydi. Balki o'shanda o'sha qimorvozga emas, menga berishganida bu ahvolda yashamasmidi? Mayli. Har narsada hikmat bor. Agar adolatga uylanmaganimda Nargizdek qizim bo'lmasmidi hozir? Menga qachonlardir berilmagan imkoniyatni senga bermoqchiman. Ahad aka, ishonchingizni oqlashga harakat qilaman. Nargizani baxtli bo'lishiga va'da beraman. Faqat siz rozi bo'lsangiz bo'ldi. Lekin bir shartim bor. Qizim, bu meni erkatoyim. Men ham erkakman, tushunaman. Agarda vaqti kelib qizimdan ko'ling sovib qolsa, iltimos sendan. Uni qalbiga azob bermagin, xo'pmi? Uni so'ndirmagin. Kelib, men o'zimga aytsam bo'ldi. Men o'zim olib ketaman. Iltimosim, mendan qanday olgan bo'lsang, shunday qaytargan. Nega unaqa deysiz? Men qizingizni albatta baxtli qilaman. Va'da beraman. Baxtli bo'linglar.
Vade veraman. Ko'rdingmi mi boshlayotgan o'yiningni oxiri nima bo'layotganini? Bu gullar esa restoranimiz bog'ida aynan siz uchun o'stirilgan. Xo'p, deng, men ular bilan baxtli bo'ling. Bugundan boshlab o'rtoqchilikni yig'ishtiramiz. Voy, lekin aytib qo'y, men Ilyosni tirik qo'ymayman. Men dadang bilan gaplashdim. Ular rozilar. Bu bola hali qizingizni ochdan o'ldiradi, xor qiladi. O'z oyog'i bilan qaytib keladi-ku. O'ligi emas-ku onasi. Shu kuydirgan qizni yerga berib qutulaylik. Yana shu xato takrorlansa, hamma ishchilarni almashtiraman dedilar. Xullas, bu odamlar bugundan boshlab shu uyga egalar. Saniyam, hamma qarshingdan kechaman. Senchi, rozimisan? Men bilan birga yashashga, bor yo'g'imda yonimda turishga rozimisan?